Voy oyijon, hazilli ham uyini kuydirasiz-da. O'lay agar kulgili bo'lsa. Ha? Ha, yo'q, oyijon, tiqib qo'yasiz. Hazilli. Ha, bilasiz, u eng aqlli, insofli, ha, vijdonli keliningizman u. San qaysi vijdon haqida gapirding? Kristalli kelin. E, boring, boring, erkaklarni, ayollar ishiga aralashmang, boring. Bolalarimmi? Voy, oyijon, hammasini sizni shkolangiz bo'yicha tarbiyalayapman. Shkola deydimi? O'z sani o'zingga shkola kerak-ku hali. Детский. Sizni gaplaringizni so'zma-so'z qilyapman. San mani gapimni bir tinga olmaysan. Hamma joy top-toza, культурный. O'zim qarab turibman. O, san avval menga qara, kiyimimga qara. E, kiyimimdan qo'yni hidi kelib qolgan. 3 kun oldin qilgan ovqatingni haligacha yeyapmiz. Отравление bo'lib ketmasam bo'ldi. Xo'p bo'ladi oyijon, xayr. Bola tarbiyasi haqida tinmay maslahat beradilar. Axir o'zlari tarbiya qilgan bolani man чётко taniyman-ku. Axir bu mani injiq, yeb to'ymas, oyog'i sasiydigan erim-ku. Беспощадный tarbiya olgan qaynona jonimni o'g'li. Ovqatga chiqing. Voy, uyatchalaridan. Yuring ovqatga, ovqatlanamiz. E, menga qarang, mani ko'zimni shamg'alat qilib, nima telefonni bekityapsiz? Yo menga xiyonat qilyapsizmi, a? San mani onamni tarbiyasini не то dedingmi? O, o'sha tarbiyasi не то bola bor-ku, sani 5 kunga yaqinda Dubayga olib ketmoqchi edi. Endi o'ylab qoldim. O'rtog'im bilan ketsammikin? Dugonachalari bilan. Dubayga? Man san uchun ayolim dunyo ko'rsin deb 24 ga yetdim, bu yoqda harakat qilyapman. Nima qilyapsiz? Zukko ilovasida hammadan ko'p olmos to'plab, Dubayga 2 kishilik bilet yutib olmoqchiman. Tekingami? Конечно, xotin, mana Zukko ilovasida ko'ryapsanmi? Bo'limlar bor. Mana shunda turli xil savollar borda, savollarga javob bersang, senga olmos berishadi. Qancha ko'p to'plasang, senga Dubayga 5 kunlik aylanib, mezza qilib kelishga 2 kishilik chipta berishadi. E, menga ham o'rgating. E, qara, bu вообще oson. Mana hayvonot dunyosi. Kirasan? Nima bu? O'rdak. Oson. Bunday bossang, olmos. Да ну, вообще oson ekan u. E, bundan tashqari borku, har hafta нормальный pul mukofotlari o'ynaladi. Shu quloqni ham yemasdan, shu gapingga pul yig'sang bo'ladi shu yerdan. Sassiq. Menga ham o'yin tashlab bering. Bu o'yin tashlab berilmaydi. App Store'da yoki Play Marketdan скачать qilasan. Детский. Bilib oldim-ku. O'sha gap tarbiyasida nosozlik bor. Между прочим, seni ham tarbiyang nogiron.